Keldi mana, yangisi keldi. Kachali edi. Yangisi eng oxirgi выпуска dagisi keldi mana. Xuddi shunaqangi yotadi ham, xuddi shunaqangi kachalaydi o'zi bo'ladi ham. Hoji ota, hoji onalar uchun shunaqangi issiq kunlarda eng zo'r tanlov bo'ladi. Bundan tashqari usta akalarimiz so'rayotgan aravani mana olib keldi yangisidan mana. Qozoni katta, kubasi katta, atroflari xuddi shunaqangi usulli bo'lgan, konteyner ruchkada bo'lgan, yangi murabba balon qo'yilgan aravalarimiz ham bor. Xuddi bizni do'konda xuddi shunaqangi qoplardan ham topishlari mumkin mana. Bundan tashqari shunaqa kapsel cho'michlarimiz ham hali ham 5000 so'mda bemalol kelib xarid qilishlaring mumkin. Bular esa bambuk hisobli bo'ladi. Bular narxi 15 000 so'mda. Cho'michlarni ham ko'rsating. Cho'michlarimiz ham 5000 so'mdan, abdastalarimiz ham 5000 so'mda. Bundan tashqari paqillarimiz ham 5000 so'mda. Ko'rishlaring mumkin. Shunaqa suv idishlarimiz ham hali ham 5000 so'mda. Shunaqa bochkalarimiz 16 litrligi 20 ming so'mda. Buni 30 litrligini 30 ming so'mga qilib beramiz. Shunaqa cho'ralarimizni tayyorlari bor xohlasalar. Bularni endilikda yig'ishtirilgan variantlar bor. Yig'ishtirilgan variantlari 100 ming so'mda. Bemalol Semen Center do'konimizga kelib xarid qilishlaring mumkin.